Mehnat muhojirlari uchun Rossiyada qish mavsumi baxtsiz hodisalar, bevaqt o'limlarning ko'payishi bilan ham tashvishlidir. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, har yili Rossiyadan Markaziy Osiyoga 7 mingga yaqin mehnat muhojirlarining jasadlari yuboriladi. O'zbekistonliklar Rossiyadagi migrantlarning katta qismi ekanligini hisobga olsak, bu raqamning 30% o'zbekistonliklar bo'lishi ehtimoli bor. BBC O'zbek xizmatiga ayni mavzuda dardli bir murojaat kelib tushdi. 24 yoshli o'zbekistonlik ayolning yozishicha, u bir kunda 3 aka-ukasidan ayrilgan. Rossiyaga ishlashga yengil avtomashinada ketayotgan aka-ukalar yo'lda avtohalokatga uchrashgan. Ularning eng kattasi 29. Kenjasi esa 17 yoshda bo'lgan. Murojaat qiluvchi uning qarindoshlari aka-ukalarining jasadlarini Rossiyadan olib kelishgani, dafn marosimi jarayonida marhumlarning tanida bo'g'zidan qovog'igacha kesib tikilgan izlar bo'lganini aytadi. Ular jasadlarning yorilib, ichki a'zolari olingan bo'linishi mumkinligidan shubha bildirishgan. Bu voqea tafsilotini to'liq holda BBC Uzbekcom'da o'qishingiz mumkin. Lavhamizda esa marhum muhojirlarning yaqinlarini shubhalantirgan savollar va unda ko'tarilgan mavzularga to'xtalamiz. Bu borada mutaxassisdan izoh oldik. Muhojirlikda vafot etayotgan migrantlar jasadlarining ochilishi qanchalik to'g'ri? Rossiya fuqarolarining sog'lig'ini saqlash asoslari haqidagi qonunga ko'ra, fuqaro vafot etganda uni nima sababdan vafot etganini aniqlash uchun patologoanatomik vskritiya, ya'ni jasadni ochish amaliyoti o'tkaziladi. Bu amaliyotni o'tkazish qonunda belgilangan chora hisoblanadi va ko'rsatilgan, ya'ni shu amaliyotni amalga oshirish uchun ko'rsatilgan holatlarning ro'yxati juda ham katta va hajmli. Qonunga ko'ra, ya'ni 67-moddaning 3-chi qismiga ko'ra, bu amaliyotni, ya'ni jasadni ochish amaliyoti o'tkazilishi majburiy bo'lgan holatlar bor. Agar shu majburiy holatlarga to'g'ri kelmagan boshqa sabablar bilan vafot etgan bo'lsa, unda marhumning yaqin qarindoshlari yoki qonuniy vakili jasadni ochish amaliyotini o'tkazmaslik haqidagi arizasi bilan murojaat qilishlari mumkin va bu arizaga ko'ra jasadni ochish amaliyoti o'tkazilmaydi. Lekin agar marhumni misol uchun yo'l harakati avtohalokatida vafot etgan bo'lsa, deylik, avtohalokatda vafot etgan odam travma oladi va travmadan keyin qaysidir sabab bilan vafot etgan bo'lishi tabiiy hisoblanadi va aynan qaysi sabab bilan vafot etganini aniqlash uchun, misol uchun, qaysi tana a'zosi ishdan chiqqani va hokazo, bu tibbiy jarayon va mana shu aynan nima sababdan vafot etganini aniqlash uchun ekspertiza o'tkazilishi bu qonunda ko'rsatilgan majburiy holat hisoblanadi. Bu qonun aslida Rossiya fuqarolariga qaratilgan bo'lsa-da, Rossiya hududida vafot etgan barchaga tegishli, shu jumladan chet davlat fuqarolariga ham tegishli hisoblanadi. Shunday hollarda marhumlarning yaqinlari kimga yoki qayerga murojaat qilishi kerak? Ritual dafn marosimlarini o'tkazish byurosini kechayu kunduz ishlaydigan xizmati bor. Mana shu xizmatga murojaat qilish mumkin. Yoki bo'lmasam baxtsiz hodisalar byurosiga murojaat qilish mumkin. Bundan tashqari tez tibbiy yordam xizmatiga murojaat qilib, marhumni izlasa bo'ladi. Marhumni izlab topilgandan keyin u bilan birgalikda, ya'ni jasad bilan birgalikda qonunga ko'ra ikkita hujjat beriladi. Birinchisi bu o'lim qayd etilgani haqidagi guvohnoma bo'lsa, ikkinchisi jasadni ochilganligi, qanday o'tkazilganligi va amaliyotni o'rganish natijalari haqidagi akt hisoblanadi. Ya'ni bu hujjatga ko'ra sud-medik ekspertiza qanday o'tkazilgani, o'tkazish jarayonida nimalar o'rganilgani ko'rsatilgan bo'ladi. Agar shu akt ichida tana a'zolari olingan bo'lsa, unda bu tana a'zolari qanday miqdorda olingani va qay holatda olingani ko'rsatib o'tilgan bo'ladi. Donorlik uchun tana a'zolarini olinishi hech qanday bir qonunga zid voqea emas. Sababi aytib o'tganimdek, Rossiyada transplantatsiya uchun rozilik prezumpsiyasi mavjud va marhumning yaqin qarindoshlari shu og'ir ahvolda yotgan vaqtida yoki qonuniy vakili yozma ravishda donorlik uchun tana a'zosi olinishiga qarshi ekanligini bildirib o'tmasa, unda bu o'z-o'zidan rozilik prezumpsiyasiga ko'ra Rossiya Federatsiyasidagi transplantatsiya haqidagi qonunga ko'ra donorlikka tana a'zolarini olinishi uchun rozilik deb bilinadi. Agar marhumning tana a'zolari olingan bo'lsa, qonuniy tartibda shikoyat qilishning yo'l-yo'riqlari qanday? Chet davlat fuqarolarini tana a'zolari olingani haqida hech qanday shukungacha ma'lumotim yo'q va bu haqida xabar eshitmaganman. Lekin agar chet davlat fuqarosi tana a'zosi olinadigan bo'lsa, Rossiya fuqarolarini ham tana a'zosi olingani kabi sud-med ekspertiza haqidagi aktda, ya'ni shu o'rganilgan haqidagi aktda tana a'zolarini eksplantirovana degan bir tibbiy
termin atrofida tibbiy termin bilan birgalikda qaysi tana a'zolari va qay holatda qaysi miqdorda olingani haqida ma'lumotlar bo'ladi. Agar bu ma'lumotlar bor bo'lsa, demak tana a'zolari olingan hisoblanadi. Tana a'zolari olingan bo'lsa, shifoxona bu haqida prokurorga xabar berish kerak, ya'ni bildirishnoma yuborish kerak. Agar bildirishnoma yuborilmagan bo'lsa, bu noqonuniy hisoblanadi. Bundan tashqari, chet davlat fuqarosi og'ir ahvolda shifoxonada yotgan bo'lsa va bu shu yotish davomida uni tana a'zolari donorlik uchun olinishi shifokorlar tomonidan muhokama qilingan bo'lsa va bu chet davlat fuqarosini marhumning yaqin qarindoshlari yoki qonuniy vakili o'z og'zi bilan yoki yozma ravishda donorlik uchun tana a'zosi olinishiga qarshi ekanliklarini bildirib o'tgan bo'lsa, bu ham noqonuniy hisoblanadi. Agar bunday vaziyatga uchragan bo'lsa, biror kim unda o'zini shikoyatini 323 qonun va shu bilan birgalikda dafn va dafn marosimlarini o'tkazish haqidagi qonunga ko'ra o'zlarini shikoyatlari bilan sudga murojaat qilishi mumkin.